Hali kech hammaga Damas avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Bugun olib qo'ygan. Ramon dizayn qilib berganimizda tepa pas pavorotni shu do'q kontaktni oq yonadi. Pavorotni aranjviga o'zgaradi. Pavorot yoqqa. Pavorot holati bu. Bu 3D pavorotimiz. Buni plusga arzon varianti ham bor. Bu 3D imizi. Hop, tepa farida ozgina o'zgartirish qilganmiz. Har doimgidek RGB varianti bo'lgan, kam chiqaradigan variantimiz bu. Rangi o'zgaradigan variantimiz. 12 xil variant bo'ladi. 12 xil, 16 ta rang bo'ladi bu yerda. 16 ta rangdan o'zingizga yoqqanini kontrollerdan tanlaysizlar. Mana ranglarimiz. O'z sekin o'zgaradigan variantimiz ham bor. Sekin mana rangi o'zgarish. O'zingizga xohlagan yoqqan rangni qo'yib olasizlar. Hop, buna 20 metr radiusda ishlaydigan varianti ham bor. Paloskali variant. Xolisi faramizni juda chiroyli chiqdi. Avtomobilimizda. Hali qizil rangiga qo'ychi. Bu qizil rangi bo'ldi. Xolisi bemalol kelsangiz bo'ladi. Fara xizmatlari bo'yicha sizlarni S-Tuning'da kutib qolamiz.